Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun 14 iyun, xudo xohlasa, Gentra mashinamiz gap tutdi. Mashinamizni 2 million so'm pul bilan avtokreditda olib ketishlaringiz mumkin. Mashinamiz yurgan kilometri 25 ming yurgan. 2 million so'm pul olib kelsangizlar, shu mashinamizni minib ketasizlar, notariusga ГАИ o'zlaringizda oladi. Mashinamizda yana ishlarni ko'rsangiz mumkin. Mashinamizda поколение beton ham bor, 90lik. Mana holatlari. Ideal holatda состояния lari mashinamiz. Kelaverasizlar, shundan avtokreditda arzon pul bilan chiqadigan mashina qarab yurganlar jo'natib qo'yasizlar. 2 million so'm pul olib kelasizlar, buni ketasizlar. Xudo xohlasa, bir kunda ishlaringizni bitirib beramiz. Yili 2023 yilda ishlab chiqarilgan, 25 ming yurgan. Kutib qolamiz. Kerak avtosavdoda mashinamiz ko'p, kelaverasizlar.